Alo. Assalomu alaykum olim aka. Salom Saddam. İşlerin yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Amir yaxshimi? Amerikada magistraturaga kirdi. Nima bo'ldi? Nega kulyapsan? Bir paytlar ikkalamiz ham oddiy qayiqlarda baliq tutib pul topardik. Umrimiz sohil bilan daryo o'rtasida o'tib ketardi. Endi qarang. Amir o'zi orzu qilganidek Amerikada magistraturada o'qiyapti. Taqdir nishlari qiziq bo'larkan. Nimasini aytasan? Boshinga qachon baxt tushib qo'nishini bilolmas ekansan. O'qigan yaxshi. Baribir o'qigan yaxshida. Amir o'zgarib ketgandir. Asilani so'radimi? U mendan so'ralmaydi. Balki u qizni unutolmagandir. Lekin men qilgan ishimdan sira afsuslanmayman. Hammasini bolamning kelajagi uchun qildim-ku axir. Olim aka, agar Amir o'z tengini topolmasa-chi? Nega topolmas ekan? Hammasi hali oldinda-ku. Hazillashdim, shunchaki aytdim. Mayli, omadini bersin. Do'stim uchun xursandman. Rahmat. Xo'jayin so'ragan hujjatlarni berasan? Tez orada tayyorlab beraman. Bo'pti. Mayli, ishlarimni qilay. Xo'p, mayli. Mana Sanjar imzo chekdi. Endi Yasmina bilan o'rtasida hech narsa qolmadi. Ha, qutuldik. Hech nima qolmadi. Qutuldik deyishga hali erta. Chunki bunga Yasmina imzo chekish kerak. Keyin sud qaror chiqaradi, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin Yasmina albatta bunga imzo cheksa kerak. Chunki u sevgani bilan baxtli yashayapti. Siz bunga qanday erishdingiz? Bilishimcha, Sanjar dengiz gulini o'ta qattiq sevgan. Ajrashishga rozi emasdi. Qanday imzo chekdi ekan, ha? Yoki qo'l oyog'ini arqon bilan shuning uchun boylab tashaganmi deysiz? Buyog'i Bassanbey, bizning oilamizning ishi. Mana sizga hujjatlarni olib keldim. Mana bo'ldi. Meni vazifam tugadi. Endi siz aytganingizda yordam qo'lini cho'zsangiz va Yasminani yo'q qilasiz. O'ylaymanki, kelishuv o'z kuchida. Masalan, gapingizdan qaytmagan bo'lsangiz kerak. Sayfulla bey, bassam bitta gapiradi. Xursandman. Tanlang. Azoblanib bo'lsinmi yoki Bassanbey? Iloji boricha uni tiriklayin, yoqing. Sayfulla bey, aytganlaringizdan keyin afsus chekib qolmang. Odam bolasiga rahmingiz kelsin. Meni yuzimga oyoq bosganlarga rahmim kelmaydi. Mana, meni yuragim bezovta, har lahzada bezovta. Uni o'ligini ko'rsam, mana shu yuragim tinchiydi. Qaniydi, tezroq ana shu kun kelsaydi. Akbar, inim. Yaxshi misan? Akang o'ldimi? Bandalikda. Biram xush surat. Bala edi-ya, essizgina. Akam kasal bo'lmaganda o'lmasdilar. Saratonni davosi yo'qda axi. Akbar bacho, akangni o'ylab siqilyapsanmi?
Bolaligimizdan masxara qilishsa himoya qilardilar. Doim yonimda bo'lardilar. Yig'lasam o'tardilar. Himoyachim edilar aka. Endi o'sha himoyachim yo'q. Ih, ukam. Hayot seni katta qilib qo'ygan, bacho. Endi akang yo'q. Shalola, seni akalaring, opalaring bormi? Man g'irt yetimman. Yolg'izman, hech kimim yo'q. Mani amakim katta qilgan. Yaramni ternama, bacho. Manam sandek yetimman. Men yetim emasman. Men onam tirik. Men ularni albatta topaman. Mana ko'rasan. Men ularni topib uyga olib kelaman. Bunga oz qoldi. Niyatingga yetgin. Sen bu yerda nima qilyapsan? Men ishlayapman. Ishlayapman? Setora, bu yerda nima qilib qo'qon qo'zi bo'lib turibsan? Bor ishlaringni qil. Xo'p bo'ladi. Tez ishlaringni qil. Senga nima kerak? Nimaga kelding? Xo'jayinni oldiga keldim. Yaxshi. Qayerga ketdi ekan? Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermayapti? Nega? Sanjar yengilibdi. Bobosiga yengilibdi. U qariya biz o'ylagandan ko'ra udda biroroq shekilli. Nabirasini ko'ndiribdi-da. Qanday qilib ko'ndirganiga hayronman. Sanjar otash bo'lib yonayotgandir. Osongina taslim bo'pti-ya. Shunchalik ojiz otash ekan. Olov ham o'chgan. Endi Yasminani qurol qilishni foydasi yo'q. Bey, uni yo'qotsangiz ham bo'laveradi. Ha, fikriyat, shuni o'ylab qoldim. Ushlab o'tirgandan nima foyda? Gulni payxon qilib, tuproqqa qorishtiraymi deyapman. Qachon? Men bir marta Sanjar bilan gaplashib olishim kerak. Agar u butunlay umidini uzgan bo'lsa, demak, biz ishga kirishamiz. Agar hali ham xotinni qaytarish niyatida bo'lsa, demak, undan foydalansak bo'ladi. Sayfullo sizga katta pul bermoqchi. Yasminani o'ligi evasiga. Osongina voz kechasizmi? Agar Sanjarni qo'lga olsak, butun boylik bizniki bo'ladi. Shundaymi? Opa, qayergadir borib keldingizmi? Adolat xolaning nabirasi o'tib qoldi. Joylar jannatda bo'lsa. Kim edi u, opa? Kanatdagi restoranda ishlayotgandi-ku. Oqsariqdan kelgan bola. Voy, haligi chiroyli bolami? Nimaga uladi opa? Saraton ekan. Esiz. U bola menga juda ham yoqib qolgandi opa. Senga duch kelgani yoqib qolaveradi-a? Bor, ishingni qil. Ana, xizmatkor bor-u? Men eshitib gapingizni yuragim g'alati bo'lib ketdi. Balo kimga keldi? Kim siqilyapti? Opa. O'sha yigitning nigohlari mayus edi.
menga juda yoqqandi. O'z oxirgi paytlar ishga chiqmayotganiga g'alati bo'lib turgandim. Adolat xola siqilib ketdilar. O'lim dardini ko'tarish osonmasdi. Botir? Eshitaman, xo'ja. Kanatni tekshiryapsanmi? Ha, to'liq nazoratimda. Siz xavotir olmang. Yaxshi. Yana turklar bilan yangitdan ish boshladik. Ularning qo'lida Javohir bilan Yasmina ishlar ekan. Turkiyada. Menga qara. Sen menga ular qanday borib qolgan? Nima ish qiladi? Hammasini aniqlab berasan. Bo'ladi. Tushundingmi? Tushundim. Ey, Botir, menga qara. Ehtiyot bo'l. Sezib qolishmasin. Bo'ladi. Sen hozir borib, Sanjarning qayerdaligini bil. Uni ham nazoratdan qochilma. Hozir o'zicha g'azabnoy bo'lib yuribdi. Yana o'ziga biror kor hol qilib yurmasin. Biror nima bo'ldimi? Ha, u Yasmina bilan ajrashdi. Hujjatlarga imzo qo'ydi. Nihoyat hammasi tugadi. Yaxshi. Vazifa tushunarlimi? Tushunarli. Ha, bo'pti. Menga xabar berasan. Bo'pti. Bo'pti. Sağ ol. Ancha o'zingga kelib qoldingmi? Men endi yig'lamoqchi emasman. Siroch akamga va'da berganman. Ko'z yosh oqizib yashaganimdan foyda yo'q. To'g'ri qarorga kelibsan. Siroch akam menga yashashni o'rgatdi. Sevishni o'rgatdi. Hayotni ma'nosini anglashni, muhabbat uchun yashashni o'rgatdi. Men hammasidan roziman. Shoshma. Menga qara. Shu gaplarni sen aytyapsanmi? Nega? Ishonmayapsizmi? Ishonish qiyin. Chunki kecha boshqa odam edik. Qanaqa? G'amga botgan, siqilgan. O'zingda kuch topganingdan juda ham xursandman. To'g'risi hozir seni yupatsam kerak deb o'ylagandim. Mana o'zgardim. Endi avvalgi ojizligina yo'q. Faqat. Nima faqat? Adolat buni ko'rib, yuragim siqilib ketyapti. Siroch akamni ular rosayam yaxshi ko'rardilar. Negina? Odam har qanday dardga ko'nikadi. Sen ham yonlaridasan-ku. Albatta. Ochiq havoda biroz aylanaylik degandim. Boshqa safar. Kompaniya tinchmi? Tinch. Sen o'ylama. Ish o'z o'rniga. Men ertadan ishga chiqaman. Mayli, o'zing bilasan. Yaxshi qol. Yaxshi boring. Adolat buva, nevarangiz biram yaxshi bacha edi. Xudo rahmat qilsin. Shalola. Ha? Sen ham xudoim yaratgan bandasisan. Aytchi, u nimaga jigarbandlarimizni tortib oladi? Bujon, siz ko'p siqilmang endi. Taqdir azal bu. Shalola, seni ham hech kimi yo'q. Qanday yashaysan? Manmi, sabr qilaman dohi. Ha. Tog'ayni boqasini. Ha. Bizda erkaklar ishlamaydi. Nega turmush qurmagansan? Man yetimi kim ham olardi? Lulilarda agar yetim bo'lsa, turmush qurish qiyin. Ishlab yuraveradi. Bir kun tengini topasan, umr o'tib ketaverar ekan. Lekin sen yolg'iz o'tmagin, xo'pmi? Rahmat, buvijon.
Bu kışlakta siz en mehribon ayolsiz. Hamma menga sadaqa so'raydi deb pas nazar bilan qaraydi. Lekin siz boshqachasiz. Uyingizni o'qib qo'yaman. Ins jinslar kelmaydi. Shart emas. Shunda ham 5 mahal namoz o'qiyman. Bo'pti, unda men boray. Rahmat kelganing uchun. Ko'ngil so'raganing uchun. Rahmatni o'rniga aqcha bering. Hazillashdim bu jon. O'zingizni asray, ha? Mayli, shalola. Yaxshi bor. Mayli. Sanjar aka kompaniyadami? Yo'q, kelmadilar. Qayerdaligini bilmaysanmi? Xabarim yo'q, tinchlikmi? Tinchlik. Agar kelib qolsa xabar ber. Bassam bey, yaxshimisiz? Menku yaxshimi? Sizning ahvolingiz chatoq o'xshaydi, inim. Men ichyapman. Ha, ko'rdim. Bir dam olibsiz-da. Nima bo'ldi o'zi? Yuragim siqildi. Yuragini asrash kerak. Siqmang bechorani. Yasminani hamon sevasizmi? Ha, sevaman. Nega unda ajrim hujjatlariga imzo chekdingiz? Shunga majbur bo'ldim. Babam şunu haklayıptılar. Doğrusu çim yanıp getiyipti. Yasmin'e menge vafa kılmadı. Vafasız yarını unutuş gerek. Hakiki sevgi unutulmaydı. Lekin o sevgi sizi yemez. Demek sıkılıp oturuşunun faydası yok. Bassam bey, menge onu çakırıp vereyim. Hiç olmasa telefonda. Unuturmuşu var. Bolası va eri yonida. Baxtli oila bo'lib yashayapti. Men hozir telefon qilsam, tinch. Turmushiga dars ketadi. Ketsa ketaversin. Baribir Javohirni menchalik seva olmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alo. Eshitaman. Hojam, bu menman. Voy. Javohir? Bolam? Voy, senmisan? Menman, hojam. Voy, yaxshimisan, bolam? Yaxshiman. Tuzumisan? Voy, nega xabar olmaysan mendan? O'zingiz yaxshimisiz? Ishlarim bo'lib ketdi. Voy. Voy, umring uzoq bo'lsin, bolam. Hey, menga qara. Nimaga bir og'iz aytmasdan Turkiyaga ketib qolding? Vaziyat shunaqa bo'lib qoldi, oyijon. Yasmina yaxshimi? Jahongir yaxshimi? Hay, dadan yaxshimilar? Qayerdalar? Yaxshi, hammamiz yaxshimi? Dadam ham shu yerda. Oyijon, bizni Turkiyaga ketganligimiz sizga kim aytdi? Voy. Hamma bilib bo'ldi-ku. Kim aytdi? Haligi Nilufar aytgan edi. Nilufar? Ha? O'sha Sanjar ham bilibdi-da. Sanjar? Ha? Bildi. Haligi Yasminani ham oldiga bormoqchi. Qarang. Bolam. Qachon qaytasan? Men ham yoningga borsam bo'ladimi? Oya, bu yerga kelmang. Ha? Nega? Nega unaqa deysan? Voy. Seni sog'indim-ku, bolam. Men ham sog'indim, oyijon. Lekin vaziyat hozir boshqacharoq. Onangman. Ko'rgim kelyapti.
Ha, sen baribir yonimga kela olmaysan. Oyi, hozir bu yerda ishlarim ko'p. Yo'lga qo'yib olganimdan keyin o'zim sizni chaqiraman. Xo'pmi? Neginaga salom ayting, so'rab qo'y. Hay, menga qara, to'xta. Javohir, bolam. Hay. Oy. Qo'yib qo'ydi. Ey Javohirim. Ey Javohirim. Sen ham onanga nisbatan bemehr bo'lib qolgansan shekilli, a? Voy bolam, a. Voy. Voy. Ko'p ichish yaramaydi. Balkim tugatarsiz. Bugun to'yganim chechmoqchiman. Hammasini unutmoqchiman. Buguncha unutarsiz. Keyinchi baribir unuta olmaysiz. Bassam bey. Agar qo'limdan kelganida hammasini mana shu yuragimdan sug'urib tashlagan bo'lardim. Dardni sug'urib tashlash kerak. Men ketaman. Bu yerda meni ko'rmagansiz. Shu ahvoldami? Sanjar aka. Mana keldi. Menga xaloskorlar yuborishadi. Axir men yosh bolaman-ku. Sanjar aka, yuring ketamiz. O'zim yordam beraman. Ehtiyot bo'linglar. Ota-onang bormi, qizim? Ular nima ish qilishadi? Onam uy bekasi. Xo'sh. Dadam hozircha ishsiz. Shunaqa degin? Ha, o'zing turmushga chiqmagansan-a? Bilasanmi, qizim? Menga halol va to'g'ri so'z odamlar yoqadi. Agar o'z ishingda halol bo'lsang, mana shu uyda uzoq ishlaysan. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Bir gapni o'ng quloqing bilan ham, chap quloqing bilan ham eshitib ol. Bu uyda nimalar bo'layotganini hammasini men bilib turishim kerak. Tushunarlimi? Tushunarli. Tushunarli? Endi boraver qizim. Sizdan bir iltimosim bor edi. Ha, gapir. Qishloq markaziga chiqib kelsam degandim. Nima uchun? Onam kasal edilar. Shunga dori sotib olib, taksidan berib yubormoqchi edim. Mayli. Shunga pulim ham yo'q edi. Ha. Demak, oldindan pul olmoqchisan, shundaymi? Yo'q, oldindan emas. Shu 3 kunlik ishlagan ish haqqimni bersangiz degandim. Mayli, men senga pul beraman. Ma qizim. Ol. Bo'ladimi? Rahmat. Rahmat sizga. Bora qol. Mayli. O'sha medalni tekshirdingmi? Ha, tekshirib bo'ldim. Nimani aniqlading? Buni senga aytsam, battar qiynalasan deb o'ylayapman. Iltimos, nimani aniqlagan bo'lsang, menga hammasini ayt. Men bilishim kerak. Bo'pti, aytaman. Evaziga Sayfulliga qarshi ish ochishimda menga yordam berasan. Qanaqa ish? Undan qizim va nabiram uchun mol-mulk talab qilyapman. Sen men tomon bo'lasan. Sanjar meni o'g'lim, qanday qilib unga qarshi boraman? Sen qonunan qarshi bormaysan. Faqat Sanjar bilan bobosini shunga ko'ndirib berasan. Chol bunga ko'nmaydi.
Sanjar Turkiyaga ketmoqchi edi. Uni oyoq qo'lini bog'lab tashladi. Keyin Yasmina bilan Sanjarning hamma kiyimlarini ko'chaga olib chiqib yoqdi. Nima? Yaramas chol. Unga qanday qo'li bordi? Undan har nimani kutsa bo'ladi. To'g'ri aytasan. O'z o'g'lini ajal domiga yuborgan otadan har narsani kutsa bo'ladi. Tushunmadim. Oy, nima bo'ldi? Hech nima. Mana buni. Xonasiga olib borishga yordam bersang-chi. Xo'p, xo'p. Ol. Iloji bo'lsa bobos bilmasin. O'ziga kelib qolar. Sen yondan ketma. Bir qadam ham nari ketma. Bir nima qilib qo'yishi mumkin. Men tashqarida bo'laman. Men haligi nimalar bo'lganini o'zing bilasan. Unga yaxshiroq qara. Qanaqa ajaldomi Sodiq? Urushga? Mana medal. Ol. Bu Afg'on urushida yaxshi qatnashganlar uchun berilgan medal. Xullas, ering qahramon, mana shu medalga loyiq. Lekin uni otasi majburlab urushga jo'natgan. Bo'lishi mumkin emas. Nima uchun? Chunki qahramon seni sevardi. Sendan voz kecholmagan. Xuddi Sanjar Yasminani yoniga bormoqchi bo'lganidek. Qahramon ham seni yoniga ketmoqchi edi. Lekin uni ikkinchi marta uylantirib qo'ygan ekan-ku. Bilaman. Shundayam, u meni yonimga ketmoqchi bo'lganmidi? Ha. Men bo'lsam, qahramon akamni yomon deb yurdim. Yonimga kelmagani uchun ayblab yuribman. Aslida ayb otasida. O'z o'g'lini qalbidagi tuyg'ularini hurmat qilmadi. Seni yoningga bormasligi uchun uni urushga jo'natib yubordi. U urushda o'lganmi? Yo'q. Yaralanib qaytib kelgandi. Qahramon juda ham ko'p qiynaldi. Alamzada bo'lib yashadi Nilufar. Otasini zulmlariga chidolmay o'zini o'zi o'ldirdi. Nima? O'zini o'zi o'ldirgan? Bu bo'lishi mumkin emas. Axir Sayfulla shuning uchun ham bag'ritosh odamga aylanib olgan. Qanaqasiga o'zini o'zi o'ldiradi? Men bunga ishonmayman, Sodiq. Men aytgan ma'lumotlar qani? Men hech nimani bilmayman. Nima? O'lging kelyapti shekilli, ha? Meni qo'rqita olmaysiz. Ko'rdingmi? Rashdakka, baribir qo'rqita olmaysiz meni. Ha. Kompaniya haqidagi hech qanday ma'lumotlarni sizga bera olmayman. Boshqa umuman ko'rinmay. Sen tomon qadam tashlay olmasam,
omonat sevgini ettingmi tortiq? Bir qadam yo'l bosib yura olmasam, men seni sevgandim jonimdan ortiq. Endi hijron o'rtamizda quradi devor, xazonlar to'kilar orzu bog'iga. Qaniydi sochlarim silasang bir bor, ikkimiz ketsaydik baxt quchog'iga. Men seni sevgan jonimdan ortiq. Mana buni sizga ataylab olib keldim. Menga o'zing yedirib qo'yasanmi? Nima, yosh bo'lamisiz? Nima bo'pti? Yosh bola bo'lish baxt-ku. Yoqdimi? Juda ham. Rosa shirin ekan. Osh bo'lsin. Nega kulyapsan? Tinchlikmi? Kimdir bizni ko'rib qolsa, aniq telbalar deb ataydi. Nima bo'pti? Telba bo'lsak ham ularga zararimiz tegmasa. Negina, bu hayotda faqat sen bilan men bordekmiz. Boshqa hech kim yo'q. Faqat ikkimiz. Tentak boy. Leylo. Bilib turib olov bilan o'ynashyapsan. Meni tinch qo'ying, tushundingizmi? Yo'q, go'zalim. Seni tinch qo'ya olmayman. Menga ishlashingga to'g'ri keladi. O'lsam ham sizning aytganingizni qilmayman. Yo'qoling, keting. Hozir sen yo'qolasan. Shunaqa yo'qolib qolasanki, seni hech kim hech qayerdan topa olmaydi. Nima qilmoqchisiz o'zi? Seni yo'qotmoqchiman. Men aytganimni qila deganlarni yaxshi ko'raman, lekin sen menga qarshi chiqding. Yaqinlashma menga, Rashtaka. Xuddi hozir menga qo'ng'iroq qilib, Negina ko'rishamizmi deydigandek. Srochek, men sizni sevaman. Oh.
Vay Sancar Sancar. Opa, nimani qiziqib ko'rib o'tiribsiz? Sancar edi. Bu videoni sen ham ko'rgin-ki? O'tir. Hayotim yo'qda, yetdan zaharga to'ldi ko'ldim. Yerga sig'mayman, sig'mayman ko'pga. Bu qanday dard? Bu qanday o'lim? Yasmin, qayerda bo'lsang ham. Yo'qga qaytdi. Yasmin akam. Qayodiga bir jodugarde? Jodugar? Nega unaqa deyapsiz? O'zini binoyida eri bo'lib turib boshqa yigit bilan ketvordi-ya. Shunday boylik, mana shunday saroy ko'ziga ko'rmadi-ya. G'irt ahmoq ekan. Nimamush? O'sha yigitni sevarmish. Ahmoq. Sen shahzodani tashab ketding-ku. Endi xor-zor bo'lib yashab yurgan dursan. Haqiqiy muhabbatni tanlagandir-da. O'tchisin o'sha muhabbatga. Nima? Qorin to'yg'izarmidi? Agar ko'ngil bo'lmasa, yashash qiyinda. Obbo, sen ham otam zamondagi gaplarni gapirmagin. Hozir puling bo'lmasa, yashash juda ham qiyin. Muhabbat ham ko'zingga ko'rinmaydi. Bir tarafdan haqsiz. Lekin o'zingiz tasavvur qiling. Bir umr oltin qafasda yasharmidingiz? Qadringiz uchun yig'laysizda. Yashardim, yashardim. Kambag'allikda qadr bo'larmidi? Mana men kambag'al bo'lib yashab ko'rganman. Bitta ko'ylak olib kiyishga zor edim. O'sha kunimni faqat dushmanlarimga ravo ko'raman. Mayli, men ishimni qilay. Borishlaringni qil. Shoshmang. Iltimos. Menga tegmang. Pichog'ingizni churing. Roziman. Agar kimda-kim xabar topsa, tamom bo'lasan. Militsiya yo boshqa birovga aytib yurma. Ha, aytganda, ana bu silloq yigiting ham bilmasin. Uni ham o'ldirish qo'limdan keladi. Laylo, men bilan o'ynashma. Xo'p, Rashtaka. Faqat pichoqni yo'qoting. Iltimos. Ertaga yo hamma ma'lumotlar qo'limda bo'lsin. Tushunarlimi? Tushundim. Tushundim.